Aleyküm hürmetli otanlar ve şirinden şeker farzantlarım. Mana aprel ayımızın 4-ci haftası kovurçaklarına gamxorlik kılış. Bolajonlar, her birinizin uyunuzda kovurçaklaringiz, oyuncaklaringiz var. Siz onlardan akıllarını faydalanıp, onu nima uchun o'ynayotganingizni, nima uchun foydalanayotganingizni e'tiborni qaratishingiz kerak. Bolajonlar, mana bu kovurçaklaringizni o'yinchoqlaringizni o'ynashdan oldin sizlar yaxshilab mana bunday nam salfetkalar bilan ularni tozalab, artib, mikroblardan tozalab xoli qilishingiz kerak. So'ngra uni o'ynab bo'lgandan keyin uni albatta o'z o'rniga qo'yishingiz kerak. Uni chang yoki bir boshqa bir joyga qo'ymasdan albatta tartibli holatda qo'yishingizni iltimos qilardim. Ota-onalar, hurmatli ota-onalar bolajonlaringiz o'yinchoqlarini vaqti-vaqti bilan dezinfeksiya qilib turishingizni iltimos qilib qolaman. Bolajonlar, mana san'at markazimizda uy sharoitida men sizlar bilan bugun mana bu sarak-sarak qo'g'irchoqni yasayman. Sizlar ham men bilan birgalikda yasaysizmi? Juda ham yaxshi. Bolajonlar, agar uyingizda rangli xamir yoki plastining bo'lmasa, hech ham xavotir olmang. Mana o'zimizning oddiy xamir. Bunga faqat suv hamda un ketadi xolos. Hozir biz mana bu sarak-sarak qo'g'irchoqni yasaymiz. Hurmatli ota-onalar, buni yasashimizdan maqsadimiz bolajonlar uzib, chimdish yo'llari bilan shu qo'g'irchoqni yasashadi. Bunda bizda albatta mana mayda motorikalar mana rivojlanadi, bolalarimizni qo'l barmoqlari, kaftlar orasi mana rivojlanib boradi. Albatta bunga e'tibor qaratishingizni so'rayman. Bolajonlar mana. Mana. Buni yog'oqcha qildik. Mana yog'oqcha holiga keltirib oldik. Mana. Endi buni. Mana. Endi yog'oqcha shakliga keltirdik. Endi uzish yo'li bilan undan kichikroq qilib yog'oqcha shaklini olamiz. Mana. Ko'ryapsizmi bolajonlar? Buni ham kaftlarimiz orasiga olib, chiroyli qilib shoshilmasdan yong'oqcha holiga keltiramiz. Mana ikkinchi yong'oqchamiz ham tayyor, mana chiroyli qilib yong'oqcha holiga keltirdik. Ana endi kichkina soqqacha holiga keladigan yong'oqchalar mana. Abi, mana. Yana bitta yong'oqcha. Bularni ham tayyorlab oldik, bolajonlar. Mana. Endi undan ham kichkina yong'oqchalarni hosil qilamiz. Mana. Bu juda ham oson. Onajonlar, birga yasasanglar bolalaringiz bilan bolajonlar juda ham xursand bo'lishadi. Mana. Tayyor bo'lib oldik. Mana kichkina yong'oqchamiz ham tayyor bo'ldi. Endi bolajonlar, mana bu eng katta yong'oqchamizni ezish yo'li bilan dumaloq shakliga, ya'ni doira shakliga keltiramiz. Mana. Juda ham oson. Yaxshilab e'tibor berib turing. Mana. Dumaloq chiqishiga e'tibor bering. Ana endi undan kichikroq yong'oqchamizni olamiz. Va uni ham shu qismiga qo'yib chiroyli qilib ezamiz. Bolajonlar, mana ikkita doira shakl. Ha bolajonlar, bu yerda matematika markazi ham ketyapti mana.
Mana. Tepedagisi kichikroq bo'ladi mana. Atroflarini chiroyli qilib, uni chiroyli chiqishiga onajonlar yordam berib yuborasizlar. Ana endi. Ana endi buni qo'lchalarini qilib olamiz. Mana qo'lchalari. Mana juda ham oson bola uchun oddiy. Mana ikkinchi qo'lini qilib olamiz. Mana buning uchun hech qancha bir piyola un bilan azgina suv ketadi xolos. Juda ham oddiy uy sharoitida bo'ladigan. Mana endi kichkina soqqachalarimizni olib tugmachalarini qilamiz. Mana. İkinci tugmachasi mana. Endi bolajonlarim mana bu bo'yoq orqali mana hammasi bor. Ha? Xo'sh. Ko'zlarini, burunlarini hosil qilib olamiz. Yaxshilab e'tibor bering bolajonlar, onajonlar yordamlashib yuborasiz. Oddiy va zavqli bolajonlar o'zlari yasagan qo'g'irchoqlaridan juda ham faxrlanib yuradilar. Ko'zchasini qilamiz. Mana ko'zchalar ham tayyor. Endi qizil rangda yuzlarini qizartirib qo'yamiz bolajonlar. Albatta yesang juda ham oddiy, sodda. Bolajonlar uchun qiziqarli. Onajonlar o'zingiz ham qiziqib qolasizlar agar buni birgalikda yasasangiz. Ana endi tugmachalarini. Qo'lchalarini, so'ngra tugmachalarini. Bolajonlar, sizlar ham bajaryapsizlarmi? Juda ham yaxshi. Albatta bajaring, chunki bu san'at markazi hamma bolalar uchun qiziqarli. Zavqli shu bilan birga. Mana endi tugmachalarni bo'yab olamiz. Mana buni ro'mollarini ham desak bo'ladi mana. Mana. Bolajonlar, sizlar ham bajaryapsizlarmi? Juda ham yaxshi. Kimda-kim men bilan birga bajarayotgan bo'lsa, bolajonlarga barakallar. Ofarin. Mana. Mana bizning bolajonlar sarak sarak, ya'ni tebranma qo'g'irchog'imiz hosil bo'ldi. Hurmatli bolajonlar, albatta san'at markazida ishlaganda shaxsiy gigiyenaga ham rioya qiling. Mana bu nam salfetkalarda ishingizni bajarib bo'lgandan so'ng albatta artamiz. Mana hurmatli ota-onalar, ko'rdingiz, oddiy, sodda uyda qilsa ham bo'ladigan, bajarsa bo'ladigan oddiy mashg'ulot. Albatta siz ham bolalaringiz bilan mana shu mashg'ulotni bajarib ko'ring.
bolalar ham, sizlar ham zavqlanasiz. Sizlarga yana bir marta hozir o'qib qo'yaman. Juda ham chiroyli chiqqan mana. Bolalaringiz ham zavqli. Bajaradigan ishmi? Hurmatli ota-onalar, bolajonlar, mana bugungi mashg'ulotimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar buni uyda albatta bajarasiz degan umiddaman. Albatta bu ishni bajarib, iltimos menga tashlab yuboring. Men sizlarga albatta rahmat jo'nataman. Hammangizga rahmat.